Kelib поехали. Watch out! Ikkinchi ham. Bittasi ko'tarib. Tuprog'im aziz, o'zga yurt amalidan. Tuprog'im aziz, ayirma yurt jamolidan. Tarixim buyuk, Allohim o'zingga ming shukur, din islom buyuk. Allohim o'zingga ming shukur. Aka o'chdim aytgan. Qo'lingda ketmon turgan paytda ajdodim edi samolar olimi. O'tmishingga bir ozroq nazar sol, qalbi qora ey dunyo zolimi. O'tib ketdi qancha sarkardalar, tolqon bo'ldi tulpor izidan tog'laram. Boshdan oyoq bizning titraganim, nomini eshitib buyuk shohlaram. Dunyo titragan Temuriylarim bor, Al-Buxoriy Navoiylarim bor. Yo'ldoshi bo'ldi Alloh o'zbegimni, yurtim tanitmoqda o'zligimni. Yurtimiz boshi omon bo'lsinlar, ichida yonganlar tamom bo'lsinlar. O'ylaganlarida har safar xalqni, eshita oldilar qalbdagi dardni. Yazdi qancha ishi boshidan, Bitta bir kishi olib qo'ydi. uyalmaydi o'zi yoshidan. Ikkita. Yaraldi onalar ko'zi yoshidan. Tiklandi millat bardoshidan. Temur bobomning bardoshi. Bor to'rt tomonining qondoshi. Minglab yashar mangu berdilar. Allohim nazarini berdilar. Ayladim jonimni fido vatanimga bir umr. Bu zamin uzoq yashashiga Allohim ber umr. Qancha o'zbek vakillari chempionlikni oladi. Bu yurtni tan olmagan azaldan orqada qoladi. Qanchadan qancha biz tomonga otilsa toshlar, bu toshlarni qaytargani kurashamiz biz yoshlar. Alloh bergan ne'matiga.